Bugungi tayyor bo'lgan набор larimiz bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Old tarafda sotiladigan набор larimiz bor, akalar, ko'rishinglar mumkin. Orqa tarafda tayyor заказ ga chiqqan набор larimiz. Hammasi har yoqqa ketyapti. Xo'p, bularimiz endi aksiyaga tushirib qo'yganmiz. 150 dollar berganmiz. 130 dollardan 1 million 600 ming so'mdan chiqarib beramiz. Bundan 10 komplekt bor, akalar. Shu набор imiz xolos aksiyada. Bularimiz o'zini narxida qolgan. Endi boltalarimizni ko'pchilik rosa suyab turadi. Soplari asalga botirilgan boltalarimiz, xudo xohlasa, go'zallari chiqyapti. Chempion boltamiz. Xohlasangiz qorasi, qora sopliga, xohlasangiz bo'yalmaganidan. Qaytib ketadigan bo'lsa, pulingiz ham qaytadi сразу. Qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, kommentga yozib ketasiz, narxini ham ichingizga yozib yuboramiz. Akalar, gazini bosib.